canlı surat var kiyimlerini kiyiş yakışmaz, caizmez. Namazlar geçen kerahattır burada. Şimdi saye doğrusu da eğer anık canlı suratı ifade kımasa burada var. Aleyküm selam ve rahmetullah. Elbette Kur'an işitip uxlaş mümkün, caiz. Burada var. Allah Ta'ala Kur'an'da turup, oturup, yatıp, Kur'an'ı işitirdiğin, zikir kıladığınlarını maktadığın. Aleyküm selam ve rahmetullah. Başka iştapa kalın, başka afzal, özünüzü münasip bugün, gelecek deyem sizge manfaatı bugün, işlerden şükürlen geliniz yakışık. Aleyküm selam ve rahmetullah. Aslında kanun faideye göre hicabliler her kandı teşkilatta işleş hukukuya ege. Aleyküm selam ve rahmetullah. Aramkadagi rasm canlı bo'lsa, o'sha namaz kıbla tarafga qo'yilgan bo'lsa, makruh noiloj bo'ladigan bo'lsa, mesela mehmonga borganingizda, unda o'qib olaverasiz, lekin makruh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Vitr vojib namozini o'qishni niyat qildim deydi. Qiblaga yuzlandim. Xolis Alloh uchun Allohu akbar deb quloq qoqadi, o'qiyveradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Amakining qiziga uylansa bo'ladi, amaki vachchaning qiziga ham uylansa bo'ladi, faqat o'rtada razoat bo'lmasligi kerak. Ya'ni ikkalasi bitta onani emgan bo'lmasligi kerak. Musulmonlar tomonidan fath qilingan, aholisining aksariyati musulmonlar bo'lgan va islom rukunlariga amal qilayotgan barcha mamlakatlar dolim islom mamlakatlari deyiladi. Hizbiylar bekorlarni aytibdi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Uxlab yotgan chaqaloqqa azon aytsa bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alloh taolo xayrli, barakotli, fazilatli juft halol ato qilsin. Uylanguncha ikkita ko'zni katta ochib, hamma jihatlarga e'tibor bering. Uylangandan keyin ba'zi nuqsonlardan ko'z yumib yashash kerak. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ism o'zgartirish har kimning o'zini ixtiyorida. Jamshid ismi ham yomon ism emas, Abu Bakr ismi ham yomon ism emas. Agar Abu Bakr demoqchi bo'lsangiz, K'dan keyin I harfi bo'lmaydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qur'oni Karimni o'qishni o'rganish iqtidorga bog'liq. Qiyin ish emas, oson. Yaxshi harakat qilgan odam bir oyda bemalol o'qiy oladi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Qasr namozi musofir masofaga yo'lga chiqqan odam o'z yashab turgan shahri yoki qishlog'ining oxirgi uylaridan chiqib ketgandan keyin o'qishni boshlaydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sunnat namozlarini, ya'ni kechki sunnat namozlarini o'zi yakka o'qigan joyda jahriy o'qisa bo'laveradi. Vitr namozlarini ham shu, lekin jamoat joylarida bunday qilib o'qilmaydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bizning masxatda ayol kishining yuzi, ikki kafti va ikkita qadam oyog'idan boshqa joylari begona erkaklar uchun avrat hisoblanadi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Forexda pul ayri boshlash joiz emas. Butun dunyo musulmon ulamolari forexdagi valyuta ayri boshlash shariatga zid ekanligini, harom ekanligini ta'kidlashgan. Aslida otaning qilgan ishidan o'g'il javobgar bo'lmaydi. Lekin otalar o'sha farzandlarini to'g'ri tarbiya qilishlik uchun o'rnak bo'lishlari kerak. Albatta tavba qilsa, o'g'ilni yaxshi tarbiya qilsa, Alloh taolo undan ham qorish qilishi mumkin. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bizning mazhabda bosh kiyimsiz namoz o'qishlik makruh, ya'ni ma'qul emas. Lekin ko'chada ish sharoitlarida bosh kiyimsiz yursa bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Agar bilsa, o'g'il yuvintiraveradi. Bilmasa, epil olmasa, albatta g'assolni chaqirish kerak. G'assol tozalab chiroyli qilgani ma'qul. Sajdada subhana robbiyal a'ladan keyin o'zbekcha duoni qilish farz namozlarida ma'qul emas. Nafil ibodatlarda qilsa bo'laveradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Onangiz turmushga chiqmoqchi bo'lsa, qarshilik qilmang, ukangiz ham qarshilik qilmasin. Chunki bevalikdan ko'ra turmushli hayot afzal hisoblanadi. Sigaret tahoratni sindirmaydi degani uni cheksa bo'laveradi degani emas. Tahoratni fiqhiy ma'noda sindirmaydi, lekin insonning hayotini sindirib qo'yishi mumkin. Chunki sigaret o'ldiradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh.
Mahmudchi hizbiylarning aqidasini tushuntirib bo'lmaydigan aqida. Chunki shu darajada chalkash, butqa, loyqa va buzuq aqida. Ulardan uzoq bo'lish eng afzali. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta farz namozidan keyin xohlagan sunnat, xohlagan vitrni o'qiyveradi. Lekin jamoatda imomni kutishlik jamoat odoblariga muvofiq. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta Qur'onni taqlid bilan yodlasa bo'ladi. Faqat tajvidlarga ahamiyat berish kerak. Ma'noni buzadigan, sifatlar o'zgarib ketadigan vaziyatga tushmaslik kerak. Xufton namozi bomdod kirishi bilan qazo bo'ladi. Namozda vojib tark bo'lib adashsa, sajdai sahv qilinadi. Sajdai sahvda avval bir tarafga salom berib, keyin sajdai sahv qilsa ham bo'ladi, ikkala tarafga bergandan keyin ham qilsa bo'ladi. Ixtiyoriy. Tush 3 xil bo'ladi. Shaytoniy tush, behuda tush va sodiq tush. Shaytoniy behuda tushlarga ishonilmaydi. Sodiq tushga ham ishonib suyanilmaydi-yu, lekin bashorat bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun hech kimga aytmaysiz, yaxshilikka qarab. Toshkent Islom institutida Qur'on kurslari bor. Ro'yxatdan o'tsangiz, inshaalloh o'sha joyda Qur'on ta'limini o'rgatishadi. Qayerda joiz emas dedim. Balki telefoningizni ko'tarib yurmang, muammo bo'lib qolishi mumkin deb ehtiyot choraingizni aytdim menimcha. Gapni to'g'ri tushuning oldin, keyin savolni to'g'ri berasiz. G'iybat deb kishini o'zida bor, lekin eshitsa xafa bo'ladigan sifatga u yo'q paytda aytishga, zikr qilishga aytiladi. Agar undagi yo'q aybni aytsa, unda tuhmat bo'ladi. Onaning noroziligi ham farzandning zimmasidagi qarzdir. Albatta qarzini uzishga harakat qilish kerak, lekin onadan ham qarz bo'lib qolmaslik kerak. Buni o'rtasida mo'tadil yo'lni topish kerak. Onani rozi qilsin va qarzini ham uzsin. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Zarurat yuzasidan joiz. Zarurat deganda o'lim halokati yoki qaysidir a'zosiga talofat yetish xavfi bo'lsa, unda nomahram odamlar ham operatsiya qilishligi joiz bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qiyom paytida namoz o'qishlik harom hisoblanadi. Lekin juma kunida bu istisno bor. Juma kunida qiyom paytida ham tahiyyatul masjid namozini o'qishlik joiz. Uch asos, ya'ni usulus salasa Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning kitobi. U kitobni o'qigan odamlarning ko'pi salafiy qarashga ega bo'lib qolyapti. Shuning uchun o'qimagan afzal. Hijobli ayollarning nomahramlarining yuziga tanish uchun bir marta qarashlik ruxsat, lekin ikkinchi marta qarash yoki qaraganda mahliyo bo'lib turishlik joiz emas, harom. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ha. Soqolni qirish yaxshi emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Vitr namozini Ramazon oyidan boshqa paytlarda alohida o'qiladi. Ramazon oyida jamoat bilan o'qish yo'lga qo'yilgan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sport oziqalari proteinlarni tarkibida Alloh subhanahu va taolo harom qilgan, shariat qaytargan moddalar bo'lmasa, albatta joiz bo'laveradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta o'rganib qo'yishlik uchun bo'laru, lekin foydaliroq ishga mashg'ul qilganingiz yaxshi. Bugungi kunda xalq uchun manfaatli bo'lgan mutaxassislikka yo'naltirish afzal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Homilador ayol agar o'qishlikka tik turib o'qishlikka ruku sajdalarga qiynalsa, ishora qilib o'qiyveradi. Qiynalmasa, to'liq o'qigani afzal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Homilador ayol farzandiga yaxshi yetishish uchun to'g'ri vitaminlarni qabul qilsin. Undan tashqari solih amallarni ko'paytirsin, ko'proq zikr va Qur'on qiroatlarini ko'proq qilsin, bo'lmasa eshitsin. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Qur'oni Karimni arabiy matnida to'la o'qib chiqsa, xatm bo'ladi. To'la yodlab chiqsa, inshaalloh qori bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. O'g'il bola sochini yelkasiga tushirib o'stirsa ham bo'laveradi. Faqat sochni yaxshi parvarish qilib, yuvib tarab yaxshi qarash kerak. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ruku paytida ikki ko'z, oyoq barmoqlari uchiga qaraydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh.
Cuma günü cuma namazı peşin namazının ornuğa ötedi. Kim cumanı cemaat bulan okuyan bulsa, onu ornuğa peşin okuşu şartmaz. Musafir kişiler cemaat bulup namaz okusa bula olaydı. Cuma günü de cuma okuyu almasa, peşin hem cemaat bulup okusa bulaydı. Fakat adabı cuma okuluğundan keyin okusa afzal. Aleyküm selam ve rahmetullah. Furaklit özü isim sıfat. Yani köp hamd aytuvchi degan ma'noda. İncil'de İsa aleyhisselamdan keyin furaklit kelishligi to'g'risida oyatlar bor. Mana shu payg'ambar aleyhisselamga bashorat deyishadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ahmadiylar musulmon ulamolar ittifoqi bilan kufrga ketgan jamoat hisoblanadi. Hindistonda paydo bo'lgan G'ulom Ahmad Qodiyoniy ta'sis qilgan sunnat inkor qilishadi, payg'ambar deb da'vo qiladi o'zini. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ayol nomahram ayollarni zarurat bo'lmagan ishlarda erkaklarga doktorga olib borish joiz emas. Zarurat bo'lsa joiz, ya'ni chiroyga o'xshagan narsalar zarurat emas. Bomdod namozidan so'ng sunnat degan namoz yo'q. Shuning uchun kimda-kim bomdodning farzidan keyin 2 rakat namoz o'qisa, uni sunnat desa, bid'at amal qilgan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom qilmagan ishni joriy qilgan va gunohkor bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ikkalasini ko'paytirish kerak. Qur'onda zikrni ko'paytirish haqida oyat bor. Salovatga buyurilgan oyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam salovatni ko'paytirish to'g'risida tavsiyalar bor. Vaqtlarni belgilab ko'paytiraverish kerak. Ikki kishi bilan o'qilgan namoz jamoat namozi deyilmaydi. Lekin yakka-yakka o'qigandan afzal bo'ladi. Jamoat namozi 3 kishi bilan boshlanadi. 3 va undan ortig'iga jamoat deyiladi. Hina ma raddatu ya rabbal ibadi wa antashat ruhi